Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 23-yanvar, 23-yil. Moskvadan Toshkentga qarab avtobusimiz mana yo'nayapti. Odam bo'lsa bo'lmasa, reysli avtobus kutilmaydi. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin Toshkentga kirib boradi. Agar bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, bilet olup hamma manziliga yetib oladi. Telefon numarımız 8965-212-98-84. Agar bilet kerak bo'lsa, murojaat qilishlaringiz mumkin.